Barcha barchaga assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Mana kommentariyalarda o'qidim. Aboylarni so'rashgan edi. Aboy narxlarini bilib bering deyishgan edi. Mana hozir aboy magaziniga yetib keldim. Narxlari, kvadrati va qaysi davlatda ishlab chiqargani haqida bir to'liq ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz. Hurmatli obunachilarimiz, hozir mana ilk ko'rsatadigan aboylarimiz Italiya mahsuloti ekan bular. Bular Italiya mahsulotlari. Hammasi Italiya mahsuloti. Bular Italiya. Bu tomondan Italiya tomonlarimiz. Narxlari 420 mingdan 680 680 minggacha bo'lgan narxlarda. Kvadratlari 7 kvadratlik, 10 kvadratlik. Bular mana kattalar qancha necha kvadrat? Bular 7 kvadratlik. 7 kvadrat. 10 metr 7 kvadrat, ya'ni 70. Bular 106 santimetr eni, uzunligi 10-10.5 kvadratdan iboratdir. Bu tomonda mana Germaniyadan ishlab chiqarilgan sifatli bular 5 kvadratlik. Bular ensizroq ekan bular. Bular ipak tolali 680 ming so'mdan 5 kvadrat. 5 kvadratdan har biri. Bular asosan zal, mehmonxona va shular uchun mo'ljallangan. Buni yonidagilar ham, demak shundan Germaniya mahsuloti, Italiya mahsuloti. Bular ham 5 kvadratlik bo'lib bular narxlari mana 240 mingdan iborat. Bular ham zal va mehmonxonalar uchun mo'ljallangan. Bu tomonlarimiz ham Italiya mahsulotlari, bular ham asosan shu mehmonxona va zallarga mo'ljallangan. Dizaynga qarab tanlanadi, mijozlar didiga qarab, uy binoning xonaning balandligi, kengligi, yorug' tushiga qarab turib rangi tanlanadi. 520 ming so'mdan ekan mana. 520 ming so'm. Bular ham demak o'shandami? Ha, bular asosiy. Bular ham mana narxlari 595 ming, 520 ming har xil narxlarda. Bular qaysi davlatda? Italiya davlatida ishlab chiqarilgan. Italiyaniki bu. Tamom, hammasi Italiya davlatida ishlab chiqarilgan. Sifatlariga yaxshi hammasi. Bu tomondagilarimiz endi Rossiya bilan Italiya qo'shma Rossiya Italiya qo'shma korxonasi ishlab chiqarilgan. Bular narxlari 10 kvadrat 390 mingdan iborat. Bular ham 10 kvadratdan iborat. Rulonida 10 kvadratdan. 10 kvadratdan iborat. Bular demak mana mijozlarning xohishiga qarab turlari ko'p. Har xil biz shu kunda bizda 3000 Briskuldan oshiq aboylar turi mavjud. 3000 Briskuldan oshiq. 3000 Briskuldan oshiq. Bularchi mana yondagilar. Bular ham Italiya. Bular ham Italiya. Bular ham Italiya. Mana bu qizil narxda turilganlar, bular aksiyaga tushirilganlar. 150 mingdan ekan bular. Bular narxi mana 200 mingdan narxlar 150 mingga tushirilgan. 150 mingga tushirilgan. Aksiyaga tushirilganlari ham bor. Buni kvadrat necha kvadrat? 5 kvadratdan iborat bular. Bular ham Italiya mahsuloti. Endi bu yoqqa o'tsak mana bu yerda mana bu qatorimiz Xitoyda ishlab chiqarilgan. Bularni ham sifatiga gap yo'q. Bular 235 ming so'mdan iborat narxlari. Buni kvadrat necha kvadrat? 10 kvadrat bular. 10 kvadratdan iborat. Bu seksiyamizda asosan Koreya Respublikasida ishlab chiqarilgan. Bular 16 kvadrat, uzunligi 15,5 metr. Kvadrati 16 kvadratdan iborat bo'lib, narxlari 390 ming so'mgacha. Qizil narxdagilar 200 mingdan. Aksiya demak. Aksiyadagi tushganlar mana shular. Buni ham turib tanlab olinadi. Bolalar xonasiga, oshxonalarga moslab tushiriladi. Zallarga, misol uchun mana bunlarga, mana yotoqxonalarga moslab olinadi. Xonani keng balandligiga qarab turib moslanadi. Bu yerda esa Germaniyada ishlab chiqarilgan mahsulotlar. Bular narxlari 220 ming so'mdan 315 minggacha. Bular ham mana xohlasangiz mana mehmonxona bor, koridorga, oshxonaga, yotoqxonalarga moslab berilyapti mana shu aboylar. Demak, shu mijozlar didiga qarab. Mijozlar o'zlarining didlariga qarab, mana koridorlarga, xonalarga bular ham tushsa bo'ladi. Mana bu mahsulotlar. Oshxona bor, koridor bor, bular tushiradi. Bu yerda esa Belgiya Respublikasida ishlab chiqarilgan Belgiyadagi bular ham 10 kvadratlik
Belge mahsulotlari apami? Belge davlat mahsulotlari. Bular ham mana didiga qarab mehmonxonalarga va yotoqxonalarga barcha o'zi yoqtirgan xonalarga moslashtirish mumkin bular. Bular nashida. Gulidan, yo'lidan, adnatonlilardan iborat bo'lib, kombinatsiya qilishga chiqaveradi. Juftma-juft bo'ladi. Bu yer ham shunaqangi, Belgiya. Bu ham Belgiya mahsuloti. Davlat mahsulotlari. Bular asosan Belgiya davlatiniki 270 ming va 315 ming so'mdan iborat bular narxlari. Bular ham mana 3tadan iborat mana 3ta. Gullik, adnatonlisi, yo'li. Bular ham kombinatsiyaga ishlaveradi. Demak, mana har biriga kvadratni narxlari yozilgan ekan. Yozilgan. Mana bu mana korka deymiz, korkalar ham mana koridorlarga tushishi mumkin, oshxonalarga tushirishimiz mumkin bularni ham. Yaxshi, o'zini nimasiga qarab tushiradi ular. Sifatli mahsulot bularmi? Sifatli, hamma sifatli mahsulot. Mana bu yerda asosiy brendli mahsulotlar bor, 7 kvadratdan iborat. Bular narxi endi 920 mingdan 575 minggacha. Qaysi davlatda ishlab chiqarilgan? Bular Italiyada, Germaniyada ishlab chiqarilgan. Bular 7 kvadrat. Bular sifati yuqori darajada emas, sifatli. Yuqori sifat darajadagi bular. Asosiy yotoqxona va mehmonxonalar. Ha, yotoqxona mehmonxonalar uchun. Ha, yotoqxona va mehmonxona uchun bular. Bularni ham mana olib ko'rsatsiz bo'ladi, ularni ham. Bularni ham chiroyli ekan, chim ko'ringlar. mahsulotlari. Bular Rossiya mahsulotlari. Rossiyada ishlab chiqarilgan. Bular ham mana mehmonxona bog'lar, koridor, oshxona va yotoqxonaga moslab qilinsa bo'ladigan. Mana bular misol uchun yotoqxonalarga asosan olinyapti, tanlanyapti. Bular ochiq svet ekan, chiroyli. Ochiq ranglar. Mana bular ham kattalar uchun va qizlar uchun, qizlar xonalariga masalan. Yaxshi ishlaveradi bular. Mana bular mana g'ishlik endilarimiz. Bular koridorlarga asosan. Oshxonani tomonlariga va elementlarga ishlatsa bo'ladi. Mana bu xatolarimiz endi oshxonaga mo'ljallangan maxsus. Bular oshxona uchun? Oshxona uchun. Bular 5 kvadratdan iborat. Bular qancha? Bular 90 ming so'mligi bor, 150 ming so'mligi bor bular. Ha, bular mana bular 90 ming. 90 ming so'mligi. Ha, mana 90 ming. Bu ham Rossiya mahsuloti ekan. Bular Rossiya bilan Germaniya. Germaniya mahsuloti. Germaniya asosan. Mana bu tomonimiz endi bolalar xonasi uchun mo'ljallangan. Ha, bular bolalar xonasiga? Bolalar xonasiga, mana qizlarga, o'g'il-ballarga moslab rangini tushirilgan. Ranglari chiroyli ekancha. Mana bular ham mana manzaraviy, bular ham bolalar xonasiga. Bu tomonlarimiz ham Rossiya. Bu ham Rossiya mahsulotlari. Bularni narxi 175 ming so'mdan tortib 235 minggacha. Barcha mahsulotlarimizga tegishlicha chegirmalar bor. Hamma olingan aboylarga tegishlicha chegirmalar qilib beriladi. Sifat kafolatlangan. Sifat kafolatlangan. Hammasi litsenziyalangan, qonuniy olib kirilgan, hammasi hujjatlik. Bunga endi kilaylar ham bormi? Ha, o'zini endi hamma o'zini bitadi. Maxsus kilaylari bor, maxsus kilay. O'sha o'zini ishonchli kilaylar. U kilaylar ham tamojniya zonasi orqali olib o'tilgan, o'shaning uchun sifatiga kafolatlangan. Maxsus kilaylar 200 gramlik, 100 gramlik, 500 gramlik va 1 kilolik kilaylar. Bularda ham sifat kafolatlangan. Bizga ustalardan hech qanaqangi e'tirozlar tushgan yo'q. Aboyga mos ravishda kelyapti. Sifati zo'r. Og'ir aboylarga mo'ljallangan kilaylar hisoblanadi bular. Hurmatli obunachilarimiz, mana hozir aboydan keyin laminatlarni ham bir narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Bular qaysi davlatda ishlab chiqarilgan? Bu laminatlar Rossiya davlatida ishlab chiqarilgan, Germaniyada ishlab chiqarilgan va Toshkentda Germaniya firmasi qo'shma korxona qilib ishlab chiqarilgan. Narxlari 65 600 400 so'mdan
364 ming so'm gacha. Sifatiga qalinligiga qarab 8 mm'dan to 14 mm, 15 mm'gacha bor. Bular mana hozir narxlari nechpi mana shu ro'para deylar? Mana shu buning narxi 1 kvadrat 155 ming. Buni 90 ming 100 so'm. 75 ming so'm. 165 ming. Karobkasi nechi kvadrat bo'ladi? Bular karobkasida qalinligiga qarab turib, eniga qarab turib mana 364 ming so'm mana Germaniya mahsuloti. Bu 5 mm qalinlikdagi. Bitta karobkasida 8 donagacha bo'ladi bular. Bularni ham turi ko'p. Demak, bemalol tanlab, bemalol. Xitoyda ishlab chiqarilganlari bor, Xitoyda ishlab chiqarilganlari ham 105 ming so'm. 120 ming so'm shular narxlarda. Sifatiga lekin kafolat. Xitoyda ishlab chiqarilgani ham haqiqiy firma nimaniki, unaqangi. Hammasi demak sifatli mahsulotlar.